Xalqaro moliya institutlari ko'magida mamlakatimizdagi 6 ta tijorat bankining davlat ulushlari bosqichma-bosqich xususiylashtiriladi. Aniq jihatlar 2020-2025 yillarga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasining bank tizimini isloh qilish strategiyasi to'g'risidagi farmonda belgilab qo'yildi. Hujjatda shuningdek bank tizimida xususiy sektor rivojlanishini rag'batlantirish, banklarning investitsiyaviy jozibadorligi, bank xizmatlari ommabopligi va sifatini oshirishga qaratilgan qator chora-tadbirlar ham ko'rsatib o'tilgan. Bugun dunyo iqtisodiyoti va global moliyaviy munosabatlarni bank faoliyatisiz tasavvur etib bo'lmaydi. Ular pul va qimmatli qog'ozlar bilan bog'liq turli amaliyotlardan tortib, yuridik va jismoniy shaxslar hamda hukumatlarga moliyaviy xizmat ko'rsatuvchi muassasa hisoblanadi. Tahlillar mamlakatimiz bank tizimida asosan 4 ta yo'nalishda islohotlar zarurligini ko'rsatyapti. Bular imtiyozli kreditlar hajmining yuqoriligi. Ular umumiy kredit portfelining 60% dan oshig'ini tashkil qiladi. Bu o'z o'rnida banklarning moliyaviy ko'rsatkichlariga, jumladan likvidlik ko'rsatkichlariga salbiy ta'sir qilmoqda. Shuningdek, bir nechta yirik kompaniyalar va iqtisodiyot sektorida bank moliyaviy holatiga ta'sir ko'rsatadigan darajada katta miqdordagi kredit va depozitlar to'planib qolgan. Bank sohasida davlatning ta'siri katta. 31 ta bankdan 13 tasining ustav kapitalida davlat ulushi bor. Bu butun bank tizimining 85% dan ziyodini tashkil etadi. Bank xizmatlarining ommaviyligi, shu jumladan raqamli xizmatlar darajasi pastligi. Mamlakatimizda jismoniy shaxslarning umumiy kredit portfelidagi ulushi 19% ni tashkil etadi. Boshqa mamlakatlarda bu ko'rsatkich 40% dan ham yuqori. Shu bois ushbu farmon bank sohasida xususiy sektor rivojlanishini rag'batlantirish, banklarning investitsiyaviy jozibadorligini, bank xizmatlari ommabopligi va sifatini oshirish maqsadida mamlakatimizda bank tizimini isloh qilishning 2020-2025 yillarga mo'ljallangan strategiyasining amalga oshirilishini ko'zda tutadi. Farmonda 4 ta yo'nalish belgilanyapti. Birinchisi bu banklarni moliyaviy vositachi sifatida samaradorligini oshirish. Bu bank bozoriga xorijiy o'zini ishini ustasi bo'lgan investorlar jalb qilishga, banklarimizda xizmatlarini avtomatlashtirishga, uni sifatli qilishga qaratilgan. Ikkinchi yo'nalish bu banklarning barqarorligini ta'minlashimiz kerak. Biz, demak, banklarda korporativ boshqaruvni, risk managementni yaxshilaymiz. Bank tizimida riskga asoslangan nazoratga o'tamiz. Uchinchi yo'nalishimiz bu bank xizmatlarini ommabopligini oshirish. Har bitta mijozga bank xizmatlarini yetkazib berish. Keyingi yo'nalishimiz eng asosiy yo'nalish desam bo'ladi, banklarni xususiylashtirish, ular transformatsiya qilish. Farmon bilan O'zbekiston Respublikasi bank tizimini isloh qilishning 2020-2025 yillarga mo'ljallangan strategiyasi tasdiqlandi. Mazkur strategiya moliya bozorida teng raqobat yaratish, kreditlashni faqat bozor shartlari asosida amalga oshirish, banklar faoliyatiga xos bo'lmagan funksiyalarni bosqichma-bosqich bekor qilish, muvozanatlashgan makroiqtisodiy siyosat yuritish, korporativ boshqaruvni takomillashtirish va xalqaro amaliy tajribaga ega bo'lgan menejerlarni jalb qilish, moliyaviy tavakkalchiliklarni baholash uchun texnologik yechimlarni tatbiq etish. Bank ishining zamonaviy standartlarini, axborot texnologiyalari va dasturiy mahsulotlarini joriy etish, bank sektorida davlatning ulushini kamaytirish, aholi va kichik biznes uchun masofaviy xizmatlarni keng joriy qilish, moliyaviy xizmatlar ommabopligini va sifatini oshirish kabi ustuvor yo'nalishlardan iborat. Mazkur farmon bilan bank tizimini isloh qilishning asosiy yo'nalishlari qayd etib o'tildi, xususan tijorat banklarining faqatgina bozor tamoyillari asosida kredit ajratishni yo'lga qo'yishlari, tijorat banklarining davlat resurslariga qaramlilik darajasini kamaytirish. Agar misol bilan aytadigan bo'lsak, qachon davlatimiz tomonidan mablag' ajratilar ekan, qachon Moliya vazirligi pul bersa, paxta hosilini moliyalashtiramiz, yo qachon Bandlik vazirligi pul bersa, bandlikka qaratilgan loyihalarni moliyalashtiramiz deb kutib o'tirmasdan tijorat banklari oldiga o'zimiz pul topgan holda, xoh ichki bozordan, xoh tashqi bozordan bo'lsin, resurslarni jalb qilgan holda loyihalarni moliyalashtirish yo'nalishlariga alohida e'tibor berildi va qolaversa bank tizimi oldiga, butun barcha tijorat banklari oldiga ko'rsatiladigan bank xizmatlarini avtomatlashtirish bo'yicha alohida topshiriqlar qayd etildi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi bank tizimini isloh qilish bo'yicha yo'l xaritasi hamda bank tizimini isloh qilish strategiyasini amalga oshirish bo'yicha maqsadli ko'rsatkichlar tasdiqlandi. Soha oldiga
Aktivlarida davlat ulushi bo'lmagan banklar aktivlari ulushini joriy 15% dan 2025-yilga qadar 60% gacha oshirish. Banklarning xususiy sektor oldidagi majburiyatlari ulushini joriy 28% dan 2025-yil yakuniga 70% ga oshirish. 2025-yilga borib davlat ulushi mavjud kamida 3ta bank kapitallariga zarur tajriba, bilim va obro'ga ega kamida 3ta strategik xorijiy investorlarni jalb qilish. Umumiy kreditlash hajmida nobank kredit tashkilotlari ulushini joriy 0.35% dan 2025-yilga kelib 4% gacha oshirish vazifalari qo'yildi. Bu farmon doirasida biz Markaziy bank sifatida o'zimiz rejamizni belgilab olganmiz. Farmonda belgilangan maqsadlardan kelib chiqqan holda bunda biz shu bank bozoriga sifatli investor kirib kelishini maqsad qilgan holda o'zimizni shu litsenziyalash talablarini qayta ko'rib chiqamiz. Bank barqarorligini ta'minlash uchun o'zimizni korporativ boshqaruv bo'yicha talablarimizni ilg'or xorijiy tajriba hamda xalqaro standartlarga muvofiqlashtiramiz. Banklar risklarni boshqarish tizimini yo'lga qo'yish uchun Basel qo'mitasining talablari asosida riskka bo'lgan talablarimizni qayta ko'rib chiqamiz. Banklarning faoliyatining shaffofligini, ular tomonidan e'lon qilinadigan ma'lumotlarga bo'lgan talablarni ishlab chiqamiz. Xalqaro moliya institutlari ko'magida Ipoteka bank, O'z sanoat qurilish bank, Asaka bank, Aloqa bank, Qishloq qurilish bank va Turon bankdagi davlat ulushlari bosqichma-bosqich xususiylashtiriladi. Bunda birinchi bosqichda ularni tarkibiy jihatdan butunlay o'zgartirish, ikkinchi bosqichda esa davlat aksiyalari paketini sotish nazarda tutilgan. Ikki bosqichda bo'lgan sababi bu uzoq muddatli rivojlanish bo'ladi bank sohasida va albatta banklarda. Moliya vazirligi, Markaziy bank va xalqaro tashkilotlar hamkorligida transformatsiya bosqichi amalga oshiriladi. Bunda albatta banklar o'zining samaradorligini oshiradi, xodimlar malakasi oshadi albatta va o'z navbatida har xil turdagi sifatli mahsulotlar soni ham oshadi. Endilikda sanoat qurilish bankini transformatsiya jarayonlarini amalga oshirish va keyinchalik xususiylashtirish jarayonlari boshlab yuborildi. Xalqaro moliya korporatsiyasi va Yevropa tiklanish taraqqiyot bankining xalqaro konsultantlari jalb qilinmoqda. Bankda IT tizimini rivojlantirish, bankdagi kredit konveyeri, underwriting tizimi, modulli kreditlash tizimlarini rivojlantirish, bankdagi g'aznachilik operatsiyalarini takomillashtirish hamda shu kabi qator jarayonlarini avtomatlashtirish bo'yicha ishlar amalga oshiriladi. Bank tizimini isloh qilish davrida aholining moliyaviy xizmatlarga bo'lgan talabini qondirish, investitsiya loyihalarini qo'llab-quvvatlash mexanizmini keng joriy qilish, bank xizmatlarining hududiy qamrovini ta'minlash maqsadida Tashqi iqtisodiy faoliyat milliy banki, Agrobank va Mikrokredit bank ustav kapitallarida davlat ulushi saqlab qolinadi. Farmon bilan mamlakatimiz bank sohasida joriy qilinayotgan yangiliklar xalqaro miqyosda ham e'tirof etilmoqda. Besides the privatization, the strategy sets direction for several vital elements of the banking sector. Ushbu dasturiy hujjat xususiylashtirishdan tashqari bank sektorining boshqa muhim elementlarini ishlab chiqish imkonini beradi. Onlayn bank xizmatlari, nobank moliya institutlarini rivojlantirish, fuqarolar va kichik biznes vakillarini bank va moliyaviy xizmatlardan foydalanish ko'lamini kengaytirish shular jumlasidandir. Strategiyani ishlab chiqishda Jahon banki mutaxassislari ham O'zbekiston Moliya vazirligi va Markaziy bank bilan hamkorlik qilganidan mamnunmiz. The International Finance Corporation IFC really welcomes the Xalqaro moliya korporatsiyasi O'zbekistonning bank tizimini isloh qilish bo'yicha yangi strategiyasini qo'llab-quvvatlaydi. Dasturiy hujjatning muhim jihatlaridan biri shundan iboratki, unda bank sektorida xususiylashtirish yo'li orqali davlat ishtirokini kamaytirish ko'zda tutilgan. Shu munosabat bilan Xalqaro moliya korporatsiyasi Ipoteka hamda O'z sanoat qurilishi banki bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bunda asosiy e'tibor ushbu banklarni tijorat prinsiplariga asoslangan barqaror moliya muassasalariga aylantirishga qaratilgan. Xalqaro moliya korporatsiyasi sohaga xususiy investitsiyalarni kiritish, xususiy sektorga moliya muassasalari tomonidan ajratilayotgan kreditlar hajmini oshirishga qaratilgan islohotlarini qo'llab-quvvatlashni davom ettiradi. Shuningdek, to'g'ridan-to'g'ri chet el investitsiyalarini jalb qilishda ko'maklashadi.
Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki O'zbekiston Respublikasida bank tizimini isloq qilishning 2020-2025 yillarga mo'ljallangan strategiyasi qabul qilinishini qo'llab-quvvatlaydi. Bank tizimida xususiy mulk ulushining kengayishi raqobatni kuchaytiradi. Banklar salohiyati va samaradorligini oshiradi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bu jarayonlarni davlat ishtiroki mavjud 6 ta bankni xususiylashtirishga tayyorlash ishlariga ko'maklashish orqali qo'llab-quvvatlaydi. Bu yo'nalishdagi ishlar Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining O'zbekiston bilan hamkorlik strategiyasiga to'liq mos keladi. Bu o'z navbatida mamlakatning investitsion jozibadorligi va aholiga ko'rsatilayotgan moliyaviy xizmatlar sifatining oshishiga turtki beradi. Mazkur hujjat bank tizimiga zamonaviy servis asosida axborot va moliyaviy texnologiyalarni keng joriy etishga qaratilgan. Shu bilan birga farmonda belgilangan chora-tadbirlarning ijrosi, moliyaviy xizmatlarning ommabopligini oshirish, banklarning hududlarga yetib borishini kengaytirish va barcha aholi punktlarida bir xil turdagi xizmatlar ko'rsatilishini ta'minlashga imkon yaratadi.